Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 12 yoshlarda edim. Maktab xarajatlarimni topish uchun uyma-uy gazeta tarqatar edim. Shu on ismini eslolmaydiganim, keksa xonim mening mijozim edi. Menga kechira olish borasida juda chiroyli va unutilmas saboq berdiki, umid qilamanki, men ham bir kuni kimgadir ayni hissiyotlarni shunday go'zallik bilan tuhfa etaman. Zerikarli shanba kuni edi. O'rtog'im bilan keksa xonimning uyi orqasidagi bog'chada bir burchakka yashirinib olgancha tomga tosh ota boshladik. Qo'limizdan uchgan toshlar tunikidan dumalab pastga tushishini, osmondan dumli yulduz tushayotganini tomosha qilgandek kuzatib zavqlanardik. Dumaloq tosh oldim-da, bor kuchim bilan tomga irg'itdim. Ammo tosh bu safar tomga emas, eshikning oynasiga tegdi. Oyna singanini tovushini eshitgan zahotimiz yashiringan joyimizdan uchib chiqib qochdik. Keksa ayol bizni ko'rishi mumkin emasdi. Tun bo'yi keksa ayol meni tutib jazolashini o'ylab, qo'rqqanimdan uxlay olmadim. Ertasi kuni gazetasini berish uchun eshigiga borganimda, odatdagidek samimiy tabassum bilan hol-ahvolimni so'radi. Ammo men aybdorona qiyofada uning yuziga ham qaray olmasdim. Oxiri topgan pulimni jamg'arib, ayolga singan oyna uchun to'lashni o'yladim. 3 haftadan keyin 7 dollarga yetdi jamg'armam. Bir qog'ozga oynangizni sindirganim uchun xijolatdaman. Umid qilamanki, bu pul yangi oyna olib qo'yish uchun yetadi, deb yozdim u, pul bilan xatjild ichiga qo'ydim. Kechki payt qorong'u tushishini kutib, xatjildni keksa xonimning pochta qutisiga otdim. Bir zumda ruhim yengil tortdi. Endi avvalgidek keksa xonimning ko'zlariga qaray olishimni o'ylab ichim sevinchga to'ldi. Ertasi kuni eshigiga borib, gazetasini uzatgandim. Har doimgidek jilmayib qarshiladi meni. Men ham unga javoban ko'zlariga qaradim. Shundoq orqaga qaytganimda, "Eh, bir daqiqa to'xtagin." Xayolimdan ko'tarildi. Bu qurabiyalar senga deya qo'lidagi xaltani uzatdi. Uydan uzoqlasharkanman, mazza qilib qurabiyalarni yeya boshladim. Bir necha shirinlik yeganimdan so'ng xaltada bir xat jildga ko'zim tushdi. Ichida qisqa jumla ilova qilingan 7 dollar bor ekan. Sen bilan faxrlanaman.